vazirlar mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasida qirg'iziston qishloq xo'jaligi vazirligi o'simliklar karantini departamenti vakillari bilan muloqot bo'lib o'tdi delegatsiya a'zolari inspeksiyadagi mavjud imkoniyatlar bilan tanishib karantin xizmatlari sohasida hamkorlik munosabatlarini yanada mustahkamlashga kelishib olishdi qirg'iziston respublikasi prezidenti delegatsiyasi tarkibida bo'lgan mamlakat qishloq xo'jaligi vazirligi mutasaddi rahbarlari o'simliklar karantini davlat inspeksiyasida bo'lib so'nggi yillarda erishilgan yutuqlar sohada tubdan olib borilgan islohotlar va eksport geografiyasini kengaytirishga qaratilgan sa'y harakatlar hamda ularning natijalari bilan tanishdilar shundan so'ng yig'ilganlar yefito o'z avtomatlashtirilgan axborot tizimining ishlash jarayoni bilan yaqindan tanishdi. ushbu tizim ishga tushgach qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksport import jarayonlarining onlayn nazorati yo'lga qo'yilgani endilikda esa o'simliklar karantini va himoyasi bo'yicha xalqaro konvensiya yefito tizimiga muvaffaqiyatli integratsiya qilinishi natijasida o'zbekistondan 128 ta davlatga eksport import uchun onlayn tarzda hujjatlar almashinuvi olib borilayotgani haqida ma'lumot berildi shuningdek mehmonlar o'z o'zdav karantin inspeksiyasi tizimida xizmat qilayotgan detektor itlar faoliyati bilan ham yaqindan tanishdi. o'zbekistonda taqiqlangan import karantin mahsulotlarini aniqlashda detektor itlar xizmatidan keng foydalanilayotgani mehmonlarda katta taassurot uyg'otdi o'zbekistonda ikki uch yil ichida ushbu sohada katta yutuqlarga erishilganligini ko'rdim tizimdagi yosh mutaxassislar bilan suhbatlashib ular o'z ishining ustasi ekanligiga amin bo'ldim shuningdek bizning uza karantin tizimidan o'rganadigan jihatlarimiz juda ko'p shuning uchun bishkekka ke qaytib borgach laboratoriya mutaxassislarini ish o'rganish uchun toshkentga yuborishni maqsad qildik mehmonlar eksportga mahsulot yuklanuvchi avtotransport vositalarining chegarada turib qolishini oldini olish maqsadida ishlab chiqilgan sayyor laboratoriyani ko'zdan kechirishdi tashrif so'ngida delegatsiya vakillari arkqbuloq o'simliklar karantin chegara maskani inspektorlari faoliyati bilan tanishtirildi mavjud imkoniyatlardan foydalanib o'zbekiston va qirg'iziston karantin xizmatlari o'rtasida keyingi hamkorlik istiqbollari rejalashtirib olindi